Assalomu alaykum, YouTube muxlislari. Mana issiqxonaga, Sirdaryo viloyati Bayot tumanida issiqxonaga keldik. Mana pomidorlar hosili g'arq pishyapti. Bu yoqda O'zbekistonda yagona bo'lgan biznes. Sizlarga ko'rsatamiz mana. Mana bu yog'i issiqxonada pomidor pishyapti. Bu yog'ida press bosyapti akamiz. Mana akamizdan intervyu olamiz hozir. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom, xayrli kun, qadrli yurtdoshlar. Qani aka, bir o'zgacha tushuncha berib o'ting mana presslaringizga qanaqangi. Qadrli yurtdoshlar, presslarimiz o'tli, juda ham zo'r и katta, hajmi 80 dan boshlanadi, yog'i 1,5 metrgacha. Kesalaringiz o'zlaringiz ko'rasizlar. И eng qizig'i, cheklanmagan, juda katta объем da 12 ta viloyatga O'zbekistonimiz, yurtimiz bo'ylab доставка larimizni tashkillashtiramiz kelishilgan holda. Sizlarda доставка xizmatlari ham bormi aka? Albatta, kelishilgan holda va pulini xohlasangiz naqd, xohlasangiz o'tkazib berish, xohlasangiz bo'lib bo'lib berishga ham beraveramiz 12 ta viloyatga yurtimiz bo'ylab. Mana aziz YouTube muxlislar, bunaqasi hali bo'lmagan. Endi mana somon pressni qanday olaman deb o'ylanib o'tirmaysiz. Mana bo'lib to'lashga ham akamizda bor ekan. Bu размер lari mana 80 dan 1 metr, 1,5 metrgacha deyapti. Aka, bitta pressingizni ko'rsatib qo'ying aka, mana. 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 Bir quloch. Mana. 1 2 3 4 5 qarish mana. 25 dan 1,30 chiqadi mana shu. Mana. Aziz YouTube muxlislar, mana cheklanmagan holda mana. Mana shunda issiqxonaga bosilyapti. Mana shundan 5 tami, 6 tami mana shunaqa дуга dan. Aka, nechtaga bosdingiz hali? 6 ta. 6 taga bosdingiz hali? Ha, mana. Cheklanmagan holda kelaverasiz. Aka, bitta nomerlaringizni qoldiring aka, shunga qarab muxlislarimiz sizga aloqaga chiqib, qancha kerak bo'lsa, shunga qarab nima qilaveradi aka. 93lik 135 35 93. Aloqaga chiqaverasizlar aka. Rahmat hammaga. Like bosamiz, obuna bo'lamiz. Ketdik. Tirs tirs.